Faberlikning X-Clear seriyasidan by Faberlik uchun maxsus ishlab chiqarilgan immunitetni ko'taruvchi atir emas, qizlar. Bu atirni nafaqat o'zi tabiiy, balki buni korobkasi ham juda ham tabiiy hisoblanadi. Buni korobkasining tarkibida maxsus o'zidagi o'simlikni, o'zi mana shu immunitetni oshiruvchi o'simlikni urug'lari solingan bo'ladi. Va qizlar e'tibor beramizki, bu korobkani o'zida ko'rsatib qo'yilgan. Buni qog'ozi ham tabiiy bo'lganligi uchun biz qumga, tabiiy nam qumga korobkasi bilan solib, ustiga suv quyib boramiz va mana shu zaylda o'zi ekkan joyimizda, korobkani ekkan joyimizda o'simlik o'sib chiqadi. Urug'lar juda ham ko'p bo'lar ekan buni tarkibida. Buni sizlar bilan birgalikda ochmoqchiman qizlar. Juda ham buni reklamasini zo'r qilib berishgan edi kompaniyamiz. Haqiqatan ham o'zidek ekan. Mana qog'oz o'sha sirasi bilinadi, tabiiy qog'oz ekanligi. Zararsiz, tabiatga ham bezarar qog'oz. Buni bemalol biz nam joyga tushirsak, o'sha o'z-o'zidan qog'oz erib ketadigan xususiyatiga ega o'xshagani o'zida yo'q bilinyapti. Buni tarkibida ko'rib turgan bo'lsangiz kerak, mana bunaqa urug'chalari bor. Mana shu urug'lar qog'oz erib ketgandan keyin chiqib keladi va sekin-astalikda o'sib chiqadi va biz bu o'simligini parvarish qilishimiz mumkin. Yumshoqligini qaranglar qog'ozni qizlar. Tash yirtilib ketyapti yumshoqligidan. Mana. Bu atir qandaydir gullarning iforiga ham o'xshaydi. Hattoki qopqog'ini ham tabiiy po'kaklardan tayyorlagan. Ko'rinishi ham juda ham ajoyib. Buni mana bu yopishtirilgan qog'ozi ham hattoki tabiiy qog'ozdan yasalgan ekan. Tabiiy juda ham zo'r deb maqtalgan atirimiz mana ko'rib turibsizlar. O'zi ham neobычный, hidi ham juda ham yoqdi. Men buni probnikini olgan edim. Mana qog'ozi ham, qopqog'ini qaranglar, yumshoq. Barcha narsasi tabiiy toza mahsulotlardan ishlab chiqarilgan. Shu sabab narxi biroz qimmatroq. Lekin immunitetni oshirib beradi va hozir ekologik toza mahsulotlarni topish juda ham qiyin. Lekin Faberlik bizni o'ylagan holda buni ham ishlab chiqdi. Voy, hidi shunaqa yoqdi. Gullarni hidi qizlar. Qandaydir tabiat qo'yniga tushib qolganga o'xshatgansizlar buni sepganda. O't o'lanlar hamda gullarni hidi kelayotganga ham o'xshaydi. Svejiy aromatni berar ekan. Rosa ham yoqdi o'zimga. Juda ham yashillik hidini berar ekan. Unaqangi juda shirin emas, lekin gullari hidi bor qizlar. Gullarning ifori rosa yoqdi o'zimga. Juda ham sevib oldim qizlar buni. Korobkasi ham hattoki atiri ham tabiiy mahsulotdan. Shu sabab narxi biroz qimmatroq aytib o'tdim qizlar. Barchalarga tavsiya qilib qolaman. Oyliklarni zo'r qolsanglar, mazza qilib o'zinglar uchun xarid qilib oladigan atir ekan qizlar. Shunaqangi yoqdi o'zimga. Juda zo'r ekan. Hammaga tavsiya qila olaman qizlar. Faqat gulli hidi bor. Svejiy aromat bilan birgalikda gullarni ham ifori bor.